Men telefon bo'lmoqchiman. Telefon bo'lmoqchiman. Nega? Chunki telefon bo'lsam, hamma meni yaxshi ko'radi. Ertadan kechgacha qo'lidan qo'ymaydi. Telefon bo'lsam, ertalab turib birinchi menga qaraydi. Yotayotganida ham menga qarab yotib uxlab qoladi. Telefon bo'lsam, doim onamni yonida bo'laman. Uyda ham, ishda ham, hatto majlislarda ham hech kimga bildirmay menga qarab qo'yadi. Agar telefon bo'lsam, doim yonimda pulim bo'ladi. Pulim tugab qolsa, qayerdan bo'lsa ham topib, yana pul tashlab qo'yishadi. Yana ovqat yeyotganida ham menga qarab yeyishadi. Birov bilan gaplashayotganda ham menga qarab gaplashishadi. Chaqaloq ukam yig'lab qolsa ham, oldin menga qarab, keyin unga qarashadi. Yo'qolib qolsam, butun uyni izlab, hammani oyoqqa turg'azishadi. E, qoyil, achchiq haqiqat bu. Sizlar nima deysizlar? Ustoz, men ham telefon bo'laman. Men ham telefon bo'laman. Men ham, men ham. Men ham.